Akalar, Nexia proyektimiz ham davom etyapti. Detallarini sepib, joyiga qo'yib oldik. Зазор lariga ahamiyat berib qo'yasizlar. Mana, крыло miz alishgan. Kapot, bagajlarini ham sepib qo'yganmiz. Hozir полировка qilib, keyin yig'ishni boshlaymiz. Bagajlari ham чёткий bo'ldi. Крыло lari ham alishgan, mana, germetikalarni ham o'zidek qilib qo'yganmiz. Шумка yopishtiriladi pollariga, mana bu sal zanglagan joylari bor, to'ldirib tashladik. Краска ni sepib qo'yganmiz. Запчасть larimizni ham yig'ib oldik. Ko'rishinglar mumkin, hammasi jam bo'ldi. Salon, ходовой, kuzov запчасть lar, faralar, mana bunaqa noyob запчасть lar ham topib qo'yganmiz, jam bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa, kommentariyada yozinglar, обзор qilib beramiz.